hali O'zbekiston mustaqil bo'lmasdan turib, siz o'sha mustaqillikka erishishga harakat qilgansiz. Oqquyda oldiga borganmiz, nayin gazetalarga yozilgan Sovet ittifoqining elchixonasi Washingtonda. Uni atrofida chiqishlarda ishtirok etgan ekansiz. Bayroqlarni ko'tarib, yozuqlarni mana mustaqillik deb ko'tarib turganmiz. Tirik qolishi uchun ayollarga uylanishgan. Aynan jajichilarni demek yaqinlaridan kimlar kelgan Amerikaga? Sovet ittifoqi chirib ketganini o'zi farqiga bordi-da. Demek kim Sovet ittifoqini sog'ingan bo'lsa, kim Sovet ittifoqini yaxshi deyotgan bo'lsa, demek o'sha o'z dinidan menimcha birinchi o'rinda voz kechish kerak deb o'ylayman-da. Bu vaqtlarda bizi xalqimizni og'zi, oyoq qo'li bog'liq edi-da, ovozini chiqara olmas edi. Ammo biz bu hur dunyoda hayotda turib shu xalqimizni ovozini aytishga harakat qilganmiz-da shuni. O'zbekistonni aynan birinchi o'zbeklari Amerikaga kelgan paytda eng birinchi hamjamiyat 1958-yilda ochilgan va mana shu jamiyatni ko'rgan insonlardan biri. Qolaversa, aynan AQShdagi eng birinchi o'zbeklardan biri va Turkiston Amerika hamjamiyatining prezidenti Abdulla Hojiga navbat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdulla Hojiga, Amerikaga kelgan eng birinchi o'zbeklar qachon kelishgan? Ular shu 1950-larda keyin kelishganda, bu jahon 2. jahon urushidan keyin ular Sovet armiyasida kelishgan. Lekin mayaqdagi ittifoq Yevropa mamlakatlariga taslim bo'lishib, lekin ular ashatda qolish uchun, tirik qolish uchun ayollarga uylanishgan. Yevropalik. Yevropalik ayollarga uylanishgan. Ko'rishganki, bu Amerikaga niyat qilishgan kelishga. 1950 yildan oldin mayatda muhojirat musulmonlarga refugee bo'lib kelish izin yo'q edi. Ular ayollari boshqa millatdan bo'lgani uchun ular kelishgan shu yerda. Kelishgan, ular kelishgandan keyin musulmonlarga muhojiratga ham izin chiqqan, sekin-sekin kelishgan. Shunda ko'rishgan, ular bir 10-15 oila bo'lgan, deyishganki bir jamiyat qurishimiz kerak, bu shart, bu kelgusi avlodam buni jamiyatni ko'rish kerak, bizni urf-odat, kultur nayki mamlakatimiz qatta bo'lishini bu dunyoga aytishimiz kerak deb jamiyat shu bizni Turkiston jamiyatini qurishgan. Shu birinchi quruvchilardan birinchisi birinchi jamiyatni boshligi Isoqjon Nazirqul bo'lgan u kishi birinchi va Isoqjon Nazirqul aka birinchi millioner ham bo'lgan bizni ichimizda millioner. Shu u kishi Filadelfiyada turgan millioner bo'lgan. U kishi bir fabrikani egasi bo'lgan. 300-400 kishi ishlardi u kishiga. Lekin bizni Brooklyndagi jamiyatda ham oldishiga u kishi katta yordami bo'lgan. Menda 1980-yi yillarda. Undan keyin Maqsudbek aka bo'lgan, Ro'zi Nazar aka bo'lgan, Sharabjon Alibek bo'lgan, Husayn Ikrom bo'lgan, Ergash Shermat bular bo'lishganda shu quruvchilardan, asoschilardan shular bo'lishgan. Mana jajichilarni siz aytib o'tdingiz o'z kirish so'zingizda, shu yerda mana shu tadbirning kirish qismida jajichilardan, aynan jajichilarni demak yaqinlaridan kimlar kelgan Amerikaga? Endi jadidchilardan kelishmagan shularni ichida ko'pi hammasi o'qigan bo'lganda bular ham jadidchi bo'larkan bular. Hammasi professor katta oliy darajada o'qigan insonlar bo'lganda jadidchilar. Endi u yerdagi vatandagi jadidchilarni bilasizki o'ldirib yuborgan. Mana hozir esimga keldi Cho'ponni. Rahmatlik Cho'ponni bir she'ri bor, shuni
biz her vakit aytib yurardik. Yani asorat vaqtida yig'lama yurtim bu kuninda yo'q bahor kelgusi kunlarda yulduzin o'ynab qolar deb shu she'rda aytganda mana bugungi kunda mana yulduzimiz o'ynab qoldi-da 1991'da shuni qadr qilishimiz kerak-da. Aytingchi, jajichilar o'sha paytda 100 yil oldin mana shunda bir maqsad qo'yishgan o'zbek xalqini o'qimishli bo'lishida. Ham dini ham dunyoviy bilimlari bir xilda rivojlanishiga. Mana shu ularni orzusi hozirda amalga oshyaptimi yoki yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Axir O'zbekiston mustaqilligiga 31 yil bo'ldi-ku. Endi oshyapti-da, bu Sovet vaqtida biz asoratda edik, endi biz xalqimizni unda ko'zini ochishga qo'yishmaganda, siyosatga qo'ymagan, dunyo ishlariga va chet ellarga sayohat qilishga borishga qo'ymagan, birta xabarni qo'yardi, ashini eshitishardi-da, bir tarafda eshitishadi, bir tomonlamaydi. Mana hozir mustaqil bo'ldi, xalqimiz borgan sari ko'zi ochilib boryapti, dunyoga safar qilishyapti, oldi berdi tijorat qilishyapti, keyin o'qishyapti, boshqa mamlakatlarga ham borib o'qish kerak. Mana misoli deylikki, Xitoy qanday yetishdi bu yaqin muddatda, shu 40 yil 50 yilda shu Xitoy har yili 200 ming 300 ming talaba student shu yerga yubordi Amerikada. Har imani o'qishdi bular, o'rganishdi va bular dunyo tili, hozir dunyo tili birinchi inglizcha, shuni o'rganishdi. Mana bir Xitoyni ko'rsangiz, ularda ikkinchi tili inglizcha, har inglizchani bilishadi, yaxshi biladi. Butun science, ilm imalarda shu yerdan o'qib ketishdi. Mana Xitoy bugun yetishib katta bir kuch bo'lib yuribdi. Shu ilmga ko'p diqqat berish kerak, o'qish kerak-da. Mayatda ham mana bu yerda farzandlarimiz oliy darajalarda o'qishlari kerak. To'g'ri aytish, Xitoy bo'yicha men hamisha misol keltiraman. Mao Zedun o'lgandan keyin aynan Deng Xiaoping mana shu davlatni boshqarishni boshlagandan keyin o'zi uchun bir vazifa qilganki, Xitoydagi barcha universitetlarni Amerikaga o'qish uchun tayyorgarlik kurslariga aylantirgan va ingliz tilini kuchaytirgan, qolaversa bu yerga ko'plab talabalarni yuborgan, ular bu yerda o'qishgan, Xitoyga qaytib ketishgan, mana 30-40 yilda juda katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Bilasizmi, Abdulhoji aka, yaqinda Sovet Ittifoqini birinchi va oxirgi prezidenti Mikhail Sergeyevich Gorbachev vafot etdilar 91 yoshda. Men ular bilan 2011 yilda ko'rishgan paytimda ularga aytganman, rahmat deganman. Mustaqillik uchun, rahmat ochiqdan oydinlik va glasnost perestroyka degan narsani e'lon qilganligi uchun, rahmat demak Berlin devorini yo'q qilganligi uchun, rahmat sovuq urushni to'xtatganligi uchun, rahmat yadro urushini oldini olganligi uchun. Mana shu narsa haqida men maqola yozganimda, kichik bir maqola Facebook'da, menga ba'zi bir vatandoshlarimiz qarshiliklar yozishdi. Ular yozishdiki, siz uchun Sovet Ittifoqi yo'qib ketgani bu yaxshidir, lekin butun xalq uchun emas. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu mustaqillikni qadrini bilish uchun, Gorbachev bergan mana shu mustaqillikni qadrini bilish uchun nima qilish kerak? Endi bizi xalqimiz ko'pchilik ba'zilari bilmaydi-da, mustaqillikni qadrini bilishmaydi. Mana o'zini kimligini tanishmaydi. Mana bizi katta tariximiz bor, adabiyotimiz bor, kulturimiz bor, chuqur tariximiz bor. Mana Erkin Vohidovni o'zbakim she'rida aytadi: "Tarixin bitmaqqa xalqim mingta firdavsi kerak." Firdavsi shunday bir alloma bo'lganki, Ironda allomasi 12. asrda alloma va shoir bo'lgan. Ana shundaqa zotdaqa mingta firdavsi kerak deb aytyapti. Tarixin shunday katta deyapti. Mana jamiyatga kelganingizda biz yaqinda shu o'tgan imperatorliklarni imasini chiqardik, bayroqlari va tarixini ko'rasizlar, qanday yo'nalishda qancha katta tariximiz ana shu hozir jamiyatda devorda chizib qo'yildi. Uni ko'rasizlar. Endi mustaqillikni bu qadrini bilmasak bo'lmaydiki. Hozir shu Gorbachev misoli
ya nakin glasnost imasini akildi. U odam ashi farqiga bordiki bu bundaqa qattiq tursa hamma yo'qdi bekitsa bu bo'lmayapti. Sovet ittifoqi chirib ketganini o'zi farqiga bordi-da. Nakin biroz oshkorachilikda ochdi, nima qildi? Ashi haqiqatni ko'rdi-da u odam, ko'ziman ko'rdi. Ashi sababli nakin nima bizi vatanimiz mustaqil bo'ldi. Shuni bilishlari kerakki, avval pasportingiz yo'q edi. Siz bir yerga sayohat qilishga borish uchun Moskvaga borib, nakin Moskvadan uchishingiz kerak edi. Ya, agar bersa to'g'ri, hozir to'g'ri O'zbekistondan o'zi O'zbekiston havo yo'llari bo'lgan. O'zingizni bayrog'ingiz bo'lgan, pasportingiz bo'lgan. Har yerga borib kelyapsiz. Mana avvallari non uchun bir keraklik narsa uchun yog' uchun ochiriqda turishardi. Hozir hamma narsa serob. Shuni qadrini bilishimiz kerakda. Hozir istaganingizni qilyapsiz, gapiryapsiz. Bu katta muhim. Buni ahamiyati va mustaqillik bebaho narsa, hech narsaga almashtirib bo'lmaydi. Buni yaxshi qadrini bilish kerak va mahkam ushlash kerak. Mana yaqinda O'zbekistonga borib keldim. Juda ham diniylashib ketyapti O'zbekiston. Juda ham bu yaxshi albatta, agarda haqiqiy bizni diniy bilimlarni o'rgangan holda. Va lekin Sovet ittifoqida mana shu din umuman yo'q edi. To'g'rimi? Ateizm bor edi. Demak, kim Sovet ittifoqini sog'ingan bo'lsa, kim Sovet ittifoqini yaxshi deyotgan bo'lsa, demak, o'sha o'z dinidan menimcha birinchi o'rinda voz kechish kerak deb o'ylayman-da. Chunki u paytda hattoki o'sha juma namozlarida maxsus odamlar turardi va o'sha kim juma namoziga kelgan bo'lsa, familiyalarini yozib ishdan haydattirishardi. Janaza mumkin emas edi. Hattoki masalan, mana ham ota-onalarim nikoh o'qitirish uchun Moskvaga borib, alohida bir masjidga har xil reyslar bilan borib, o'sha masjidga kirib, nikoh o'qitirib, yana har xil reyslar bilan ketib qolishgan. Nimaga? Chunki agarda ishdan bilib qolishganda, ishxonada bilib qolishganda, ular ishdan haydagan bo'lishardi, chunki ular katta lavozimda ishlashgan. Demak, mana shunaqangi misollarni biz keltirib turishimiz kerak deb o'ylayman, mustaqillikni qadrini bilish uchun. Va sizga bugungi oxirgi savollardan biri. Endigina mustaqillik e'lon qilinganda O'zbekistonning eng birinchi prezidenti, chunki birinchi rahbari bu Yo'ldosh Og'imboyev bo'lsa va birinchi prezidenti bu Islom Karimov. U mustaqillik haqida e'lon qilganda deputatlar qarshi chiqmagan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga o'sha paytda deputatlar qarshi chiqmagan? Buni bu so'zni men 2 yil oldin bu mahalla USN'ning yig'ilishida aytdim. Mana mustaqillikda qanday ahamiyatini va rahmatli Islom Karimov ey azizlar, bugun men mustaqillikni e'lon qilyapman deganda hech ovoz chiqmagan. Hattoki ashi majlisda o'tirgan deputatlar bilan men gaplashganman, ya'ni aytib berishgan. Nima qilishgan? Yo mustaqillikni ma'nosini bilishmagan, yo qo'rqishganda. Shu ikki narsa, yo qo'rqishgan, yo ahamiyatini bilishmagan. Lekin tag'in u kishi aytganki, eshitdinglarmi, men mustaqillikni e'lon qilyapman desa, uni ham sekin qarsak urishganda, ashi qo'rqishganda. Tushunarli. Demak, bu yerda ham qo'rquv, ham bilmaslik bo'lgan. Va eng oxirgi savol bugunga. Demak, nima deb o'ylaysiz? Mana agarda odam uxlamayotgan bo'lsa ham, lekin o'zligini anglamasdan, mustaqillikni ma'nosini tushunmagan holda yurgan bo'lsa, bu narsani g'aflat deyishadi. G'aflatdan odamlarimiz uyg'onib, mustaqillikni asl ma'nosini tushunish uchun ular nima qilish kerak? Mustaqillikni ma'nosini tushunish uchun shu bizlarda kattalarimiz, mana sizdaqa jurnalistlar, gazetachilar aytib turish kerakda, xalqqa tushuntirish kerak. Xalq, avom ko'p narsani bilmaydi mustaqillikda. Ha, mustaqillik. Buni ahamiyatini aytish kerak, mustaqillikni bahosini aytish kerak, buni arzishini aytish kerak. Qancha bu mustaqillik bir ulug' narsa, ya'ni ulug'ligini ko'p bilmaydi-da, buni aytib turishimiz kerak. Nakin bizni xalqqa kimligini, tarixini aytish kerak. Bizlarga endi sovet vaqtida tarixini bilmasdi-da ko'p. Hammasi shu bir imani ularni yozgan, yasalgan tarixlarini o'qishardi, bilmasdi. Hozir o'zimizni haqiqiy tarixini yozib
yozishlari kerak va o'qishlari kerakda. Yana bitta narsa. Men ishimga qaraganda Sovet ittifoqi hali bo'lgan paytda, mustaqil O'zbekiston bo'lmagan paytda siz Sovet ittifoqining elchixonasi Washingtonda uni atrofida chiqishlarda ishtirok etgan ekansiz. Shu rostmi? Men o'qiganman va shu narsani demak bir tanishlarimdan eshitganmanki, hattoki Sovet ittifoqining Washingtondagi elchixonasini darvozasining tagiga ham yotib olgan ekansiz. Shu rostmi? Yotmaganmiz ama oldida turganmiz mana New York'ta Birlashgan Millatlarda imasida shu supurdi tagida sovuqda ham bayroqlarni ko'tarib yozuqlarni mana mustaqillik deb ko'tarib turganmiz. Ya'ni ayollar, imalar shunga ima qilib turishganda va qilib Oq uyda oldiga borganmiz. Nagin gazetalarga yozilgan mana 5-chi avenue San Patrick Cathedral bor. Ashini oldida turganmiz. Ichkariga kirib har yil duo bo'lardi shu asir millatlari uchun mustaqil bo'lishsin deb. Nagin u yerda yurish bo'lardi, namoyish bo'lardi. Shu nagin biz o'zimizni milliy ustuvoshlarda chapon, shoyi ko'ynaklarda kiyardikki, ataylar ko'zga ko'rinsin deb buni qilardik-da. Shu vatan uchun mana shundaqa millat bor, xalq bor, shularga mustaqillik, bularga ham bu dunyoda mustaqil bo'lishlariga haqlari bor deb aytilardi-da shuni. Demak, hali O'zbekiston mustaqil bo'lmasdan turib, siz o'sha mustaqillikka erishishga harakat qilgansiz va Sovet ittifoqining elchixonasi qolaversa bu yerda Birlashgan Millatlar tashkilotida har xil mitinglarda qatnashishga harakat qilgansiz va o'zbek xalqini Amerikada birlashtirishga harakat qilgansiz, to'g'rimi? Albatta. Albatta qilganmiz. Nakigin bundan tashqari bu dunyo konferanslariga, yig'ilishlarga borganmiz. O'rta Osiyo haqida konferans bo'lishlari bo'lganlarda borganmiz. Ana yerda xalqimizni ovozini aytishga harakat qilganmizda. Nakigin ba'zi yozuqlar hozirlab borganmiz. Fakt, haqiqat Turkiston uchun deb yozuqlar ima qilgan tarqatganmiz. Tag'in bir imani aytib beray. 86-chi yillarida Madison, Wisconsin'da bir O'rta Osiyo haqida yig'ilish bo'ldi, mana shu Arol ko'l haqida. 28 kishi Sovet ittifoqidan kelgan. Mayatda ham butun shu olimlar, mutaxassislar, davlat odamlari shu yig'ilishda bor edi. Bir 400 kishi hammasi mutaxassis bor edi. Endi ularning ichida bizni Qoraqalpoqdan bir ikki kishi bor edi, tag'in o'zbeklardan ima bor edi. Ana u Sovet imalaridan shu chiqqan ima so'zchilar qarayin aytishdiki, bu bular dangasa xalq, bola ko'p qiladi, ishlashmaydi. Nakigin bittasi dediki, bola ko'p qilishdan bu ko'l suvi ozayib ketyapti deb gapirishdi. Bularga shuning uchun bu ko'l qurilyapti, sababini shu qilib aytishdi. Nakigin men qo'limni ko'tardim bir so'zga. Nakigin chiqqanda men dedimki, bitta so'z aytgan janoblari dedim, aytdiki, Arol ko'lni bu qurishiga sabab bular bola ko'p qilyapti, nufusi ko'payapti deb aytdilar dedim. Agar bu sababchi bo'lsa dedim, dunyoda har yerda ko'llar ko'pki, dunyoda ham nufus ko'payaptiki, boshqa ko'llar boshqa yerlarda qurimayapti, bu nufus ko'payishiga qurimayapti, bu O'zbekistonda qanday quriydi bu, agar bu nufus sabab bo'lsa. Keyin hamma qarsak urib olishdi shunda. Aslında ham har yerda vatanimizni, xalqimizni difosini qilib kelganmiz-da har vaqt. Endi u vaqtlarda bizning xalqimizni og'zi, oyoq qo'li bog'liq edi-da, ovozini chiqara olmas edi. Ammo biz bu hur dunyoda mayatda turib shu xalqimizni ovozini aytishga harakat qilganmiz-da. Endi Sovet ittifoqiga rahmat deyish kerak, o'sha Orol yo'q ketganiga, chunki asosiy sababchi aynan o'shalar. Sizga katta rahmat. Men o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda men bir gapingizni eshitganman. Siz shunaqa degansizki, men tirikmanki, Amerikada qaysi o'zbek o'tib qolsa,
onu cesedi koçuda kalmaydı. Degansız. Bana şu gelip izman cüdeyim yakışı bilemen. Sizi katta rahmet. Umriz uzağa basın. Baktımızge. Sağ olun, salamat olun. Sizge okşigen bana şu hakiki vatansever, hakiki patriotlar köpeysin. Amin. Sağ olun. Rahmet. İşleriz gavamat. Sizge hem işleriz gavamat. Rahmet.